assalomu alaykum beshinchi mavzu uglevodlar hamda lipidlar hayotning molekula darajasi biologik molekulalarda ya'ni dnk rnk atf oqsillar uglevodlar va lipidlar faoliyatida namoyon bo'ladi bu moddalar qaysi turga mansubligidan qat'iy nazar, nazar barcha tirik organizmlar hujayralari uchun umumiy tuzilishga egadir yuqori molekulyar moddalar ya'ni bular oqsillar nuklen kislotalar polisaxaridlar biopolimerlar hisoblanishadi biopolimerlar monomerlarning o'zaro birikishidan hosil bo'lib ikki guruhga ajratiladi ya'ni birinchi guruhda bir xil tipdagi monomerlardan tuzilgan polimerlar bularga glikogen kraxmal selulozalar kiriladi va ular gomopolimerlar deb ataladi har xil tipdagi monomerlardan tuzilgan polimerlar esa getropolimerlar deyilib getropolimerlarga oqsil va nuklein kislotalar kiradi avval uglevodlar haqida gaplashamiz uglevod degani ruschasiga so'zdan olingan bo'lib uglerod va suvning o'zaro ta'sirlashuvi degan ma'noni bildiradi chunki ularning umumiy formulasi uglerod va vodorod formulasiga uglerod va suv formulasiga su formula mos tushadi o'simliklar quruq massasi sakson foizga yaqin qismini hayvonlar quruq massasini esa ikki foizga yaqinini uglevodlar tashkil etadi tarkibiga ko'ra uglevodlar uchta guruhga ajratiladi mono saxaridlar di saxaridlar hamda polisaxaridlar monosaxaridlarni nomlaganda biz uglevodlarning nomiga qarab uglevod atomiga qarab hisoblaymiz mana masalan trioza deb nomlangan monosaxaridlarda uglerod atomlar soni uchtadan bo'ladi tetrozalarda to'rttadan pentozalarda beshtadan geko oltitadan monosaxaridlarning hammasi suvda yaxshi eriydigan va shirin ta'mga ega bo'lgan rangsiz moddalardir qarang uchta xususiyati bor ekan birinchi xususiyat suvda yaxshi eriydigan ikkinchi xususiyati shirin tamga ega ekan va uchinchi xususiyati rangsiz ekan triozalar ga moddalar almashinuvining mahsuloti bo'lgan sut kislotasi pirouzum uzum kislota kiradi eng ko'p tarqalgan monosaxaridlarga besh uglerod atomli pentozalar ya'ni riboza hamda dezoksriboza hamda olti uglerod atomli geksozalar gulukoza fruktozalar misol bo'ladi riboza bilan dezoksriboza nuklein kislota va atf tarkibiga kiradi turli mevalar shuningdek asalning shirin bo'lishi ularning tarkibidagi gulukoza va fruktozaga bog'liqdir glyukozaning molekulyar massasi 180 yuz saksonga teng grammga tengdir glyukozani formulasini hammamiz yaxshi bilamiz s olti hash o'n ikki o oltiga teng erkin holda hujayra hujayra to'qima suyuqliklarida plazmada uchraydi qon tarkibida glukoza doimiy ma'lum konsentratsiyaga ega bo'lib to'qimalarning energiyaga bo'lgan ehtiyojini ta'minlaydi odamning qonida glyukoza miqdori to'rt yarim besh yarim millimol yoyinki sakson bir yuz yigirma milligram foizga tengdir u qon khan qandi deb yuritiladi qonda glukoza miqdori ortib ketishi yoki kamayib ketishi moddalar almashinuvini buzilganligidan darak beradi glukoza va fruktoza suvda yaxshi eriydi <coughs> disaxaridlar ikkita monosaxaridning birikishidan hosil bo'lgan organik birikmalar hisoblanib ikkita monosaxarid bir biri bilan glikozid bog' orqali birikishi natijasida disaxarid hosil bo'ladi disaxaridlarga saxaroza maltoza laktoza misol bo'lsa maltozani hosil bo'lishida bir mol glyukoza va mol birmol ikki mol glyukoza o'zaro qo'shiladi natijada ma, maltoza hosil bo'ladi agarda glyukoza fruktoza bilan qo'shilsa saxaroza agarda glukoza galaktoza bilan qo'shilsa laktoza hosil bo'ladi saxaritlar ham unosaxaritlar singari suvda yaxshi eriydigan shirin ta'mga ega bo'ladi saxaroza deganimiz bu qand lavlagi yoki shakar qamish shakari hisoblanadi laktoza esa sut shakari sut shakari us o'sayotgan organizm uchun muhimdir maltoza don shakari deb ataladi chunki <coughs> unayotgan don tarkibida uchraydi ya'ni u donda tarkibidagi zaxira kraxmalning erishi hisobiga maltoza hosil bo'ladi bu maltoza nishni unib chiqishi uchun va rivojlanish uchun muhim ahamiyatga egadir polisaxaridlar yuqori molekulyar birikmalari bo'lib molekulyar massasi bir necha mingga hatto millionga ham yetishi mumkin ular ta'msiz e, suvda erimaydigan xususiyatga egadir polisaxaria monomei monosaxaridlardan tashkil topgan gomopolimer moddalardir ularning monomerlari o'zaro glikozid bog' orqali birikkan bo'ladi polisaxaridlarga kraxmal kletchatka selluloza glikogen xitin pektin kabilarni misol qilib keltiramiz shulardan kraxmal kletchatka, sellulozaning monomerlari glukoza hisoblanadi ba'zi uglevodlar oqsillar bilan glikoproteinlar, lipidlar bilan esa glikolipidlarni hosil qiladi kraxmal o'simlik tanasida ko'p to'planadigan muhim polisaxaridlardandir chunki zaxira modda hisoblanadi o'simliklar donida ayniqsa ko'p bo'ladi masalan sholi va makka jo'xorida sakson foizgacha bug'doyda oltmish yetmish foizgacha kartoshka tugunagida esa yigirma foizgacha kraxmal saqlanadi endi gilikagen glikagen bu hayvon kraxmali ya'ni hayvon va odam organizmida yoki zamburug' hujayralarida zaxira holda to'planadi xuddi o'simliklardagi kraxmal to'plangani singari seluloza o'simliklar tarkibida e, hujayra devorini asosini tashkil qiluvchi modda hisoblanadi o'simliklar barg to'qimasining o'n besh o'ttiz foizini yog'ochlikning ellik foizini selluloza tashkil etadi darsligimizda jadvalda e, uglevodlarning ba'zi bir vakillari va ular bajaradigan funksiyalari haqida e, ma'lumot berib ketilgan glitseraldegid energiya almashinuvining kislorod bosqichi mahsuloti ya'ni bu sut kislota deyiladi glyukoza nafas olish jarayoni uchun xizmat qiladi energiya manbasi sifatida maltoza unayotgan urug' uchun energiya manbasi saxaroza glyukozaning asosiy manbai fruktoza organizmda kechadigan ko'pchilik jarayonlar uchun energiya manbasi bu uglevodlarning energetik funksiyada qatnashishi endi qurilish material sifatida qatnashadi seluloza hujayra qobiq o'simlik hujayra qobig'iga mustahkamlik berib turish riboza ham qurilish materiali if qurilish materiali sifatida atf va erenka molekulalari strukturasini tuzishda ishtirok etadi hitin zamburi hujayrasi qobig'i va bo'g'imoyoqlilarning tana qoplamiga mustahkamlik berib turadi dezeksriboza esa dnk nuklatidlarning tarkibiga kiradi bu ularning qurilish materiali ya'ni plastik funksiyasi uglevodlarning zaxira funksiyasi laktoza zaxira funksiyani bajaradi ustimuzuvchilarning sut tarkibida kraxmal o'simlik to'qimalarida zaxira sifatida to'planadi glikogen esa hayvon to'qimalarida zaxira sifatida to'planadi uglevodlardan himoya funksiyasini faqatgina geparin tashkil e, bajara oladi chunki u hayvonlarda qon evishiga to'sqinlik qiladi lipidlar yoki yog'lar barcha tirik organizm hujayralarining tarkibiga kiruvchi bu organik birikmalar qutiblanmagan gidrofob molekulalardir tuzilishiga ko'ra bir necha guruhlarga bo'linadi neytral yog'lar tarkibida ko'p tarqalgan tabiatda ko'p tarqalgan lipidlardan hisoblanib 3 ta yog' kislota va 3 atomli spirt glitsirinning o'zaro birikishidan hosil bo'ladi bu guruhga hayvon yog'lari va o'simlik moylari kiradi mumlar yog' kislota va ko'p atomli spirtlarning birikishidan hosil bo'ladi mumlar terini hayvonlar junini qushlarning patlarini qoplab turadi ularni yumshatadi va suvdan himoya qiladi mum qoplami o'simliklarning barg poya mevalarini suv ta'siridan hamda qurib qolishdan himoya qiladi fosfolipidlar hujayraning membranali tuzilmalarini hosil qiladi glikolipidlar esa lipidlarning uglevodlar bilan lipoporoteinlar oqsillar bilan hosil qilingan strukturasidir steroidlar steroidlarga xolesterin mansub bo'lib hujayra membranasining tarkibiy qismi hisoblanadi buyrak usti bezida jinsiy bezlarda xolesterindan steroid garmonlar sintezlanadi ortiqcha xolesterin qon tomirlarida to'planib tomirlarni toraytiradi va ateroskleroz kasalligiga sabab bo'ladi vitaminlardan a d y hamda k vitaminlari ham yoq tabiatiga ega bo'lgan vitaminlardir endi biz funksiyalari haqida gaplashib chiqamiz lipidlar hujayrada xilma xil funksiyalarni bajaradi qurilish funksiyasi ya'ni plastik funksiyasini bajaradigan lipidlarga hujayralar membranali tuzilmalarining tarkibiga kiruvchi fosfolipidlar xolesterin lipoproteinlar hamda glikolipidlar misol bo'ladi buyrak usti bezidan ajraladigan kortikosteroid garmonlar va jinsiy bezlarning garmonlari steroidlar qatoriga kiradi va garmonal funksiyani bajaradi energetik funksiyasiga 1 gram yog' to'liq oksidlanganda 9.3 kilokaloriya yoki 38.9 kilojoul energiya ajratadi teri ostidagi yog' klechatkasi mexanik ta'sirlardan himoya qiladi lipidlar issiqlikni yomon o'tkazganligi tufayli organizmda issiqlikni saqlashga yordam beradi o'simliklar va hayvonlarda yog'lar zaxira holda ham to'planadi cho'l hayvonlarida va qishda uyquga ketadigan hayvonlarda zaxira yog' energiya va suv manbai man bo'lib xizmat qiladi yog'da eruvchi a d e k vitaminlari fermentlarning koferment qismini tashkil qiladi